Hürmetli vatandaşlarım, leksiyelerimizi devamlaştırımız. Ahırkı mavzu. Bu mavzuğa dikkat qilishinglarni ümit qilaman, hurmatli vatandaşlarım. Wang Qishan xiyonatga chetilib qoldi. Rais Xi Jinping bir nima deyish kerak qo. Mavzuli xabar 6-ayning 17-kuni Boshun tor betida va Vanvi tor betida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Xinjiangning obzori 16-kuni tarix cho'qim esida saqlaydigan bir kundir. Bu kun tam ishchi va tam sirtidagi butkul jungoliklar hammasi o'zlarining kundalik vaqt jadvalini Amerikaning Nyu-York shahri vaqtiga to'g'rilab, demig'ini ichiga yutib, demini ichiga yutib, bir sadoni Govingoy apandining aynak televiziyasining 3-sonida so'zlagan sadosini kutib turdi. Gerçi programmani anglitish zo'r zarbaga uchragan bo'lsa-mu, lekin yangi torbeti texnikasiga tayanib, programma yanala anlatildi. Jungoda chiriklashga, xiyonatchilikka qarshi turishning piri Wang Qishan va uning oila jamiyatining Amerika fuqaroligiga o'tganlik salohiyati isbotlandi. Bu oila jamiyatining 2 trillion yuandan ortiq qonunsiz boylikqa ega ekanligi oshkorlandi. Paket Amerika pasportining nomerini oshkorlab berdi. Hamda Amerikada erishgan sotsial nomerini oshkorlab berdi. Suratlarning ko'paytirilmiş nusxasi va Amerikadagi uyning adresi bor. O'xshashli yana Xaynandao Avatsiya guruhi tizginlab turgan 2 trilliondan ortiq boylik va bu boylikni tizginlaguvchi kishilarning ismligi Qin Feng, Guan Jun, Liu Qing, Ji Yi, Sun Yao qatorli kishilarning ismligi e'lon qilindi. Bunun içindeki Sun Yao degan ayol Wang Qishanning beqib olgan qizi edi. Guan Junning salohiyati bilan Wang Qishanning munosabati to'g'risida bishorat berildi. Xaynandao Avatsiya guruhi 300 dan ortiq bank hisobot nomeri orqali boylikni yo'tkab ketgan kishini cho'chitadigan bu faktlar bugun Jungo xalqining oldida oshkor bo'ldi. Jungo Kompartiyasi siyosiy hokimiyatining qonunlikligi shuningga agishibla yer bilan yakson bo'ldi. Jungoda ikkinchi qo'l rahbar bo'lish sifatida chiriklashga va xiyonatchilikka qarshi turishning piri hisoblangan Wang Qishan jamiyatining bundoq olamni cho'chitgidek darajada xiyonat qilishi va bu jamiyatning Amerika fuqaroligi salohiyatiga erishganligi to'g'risida Rais Xi Jinping siz o'tirg'i chiqib, sizning partiyangizga va siz Jungo xalqiga bir topshirma berishingiz kerak. Wang Qishan sizning yaqin sabdishingiz, sizning siyosiy ittifoqdoshingiz. Siz tanlab olgan xiyonatchilikka, chiriklashga qarshi turishning piridir. Bu masalada siz mas'uliyatdan qochib qutula olmaysiz. Agar sizning bu ish bilan chatig'ingiz bo'lmasa, bu ishni surishda qilmasangiz, anglamaslikqa, ko'rmaslikka selib olsangiz, sukutda turib olsangiz yoki bu temirdak paketlarni bir qonunsiz savdogarning yolg'on yavodoqlari deb turib olsangiz, undaqda siz rahbarlik qilayotgan partiyaning, siz rahbarlik qilayotgan siyosiy hokimiyatning va sizning o'rningiz xil ustida turgan bo'ladi. Bir maydon inqilob qosh bilan kirpik orasida kelyapti.
Bir meydan inqilab qosh bilan kirpik arasida kelyapti. Govingoy material pash qilib, Tunisiyani eg'iz qilib, bir nafar Harvada mal sotquchining doirlar tarafidan o'ltirilishi, din portlab chiqqan bir meydan ashqi pichak inqilobi Tunisiyada hokimiyatning og'dirilishini keltirib chiqadi deb misol keltirdi. Shu vaqtga Tunisiya garchi iqtisodiy taraqqiy qilgan bo'lsa-mu, lekin xalqning turmush ahvolida o'zgarish bo'lmay, iqtisod taraqqiyotining natijalari imtiyozli guruhlarning qo'liga tushib ketib, butkul jamiyatda xalq g'azbi toshqinga aylangan edi. Balki bugungi Jungoning ahvoli Tunisiyaning ahvoliga tamoman o'xshaydi. Bir meydan inqilob yetib kelyapti. Harakat qilyapti. Osmon palak dolqin dengiz qirg'ig'iga yetib kelgandek yetib kelyapti. Agar Jungoda hukmronlar o'zining hukmronligini miltiq va nayziga tayinib saqlamoqchi bo'lsa, yanala askarim bor, hech nimadan qo'rqmayman deb tasavvur, tafakkur qiladigan bo'lsa, o'q va miltiq ommaviy g'azabni besib ketolmayla qolmasdan, balki miltiqning uchi burilib ketadi. Harbiy sapdan qaytganlar Jungoda o'yg'andi. Harbiylar ichidagi norozilikmi ha deganda portlaydi. Jungo nega bordi? Nada qoladi? Qil ustida turmoqda. Govingoy apandining o'ttiriga chiqishi, Govingoy apandining material pash qilishi bugungi Jungoning siyosiy realligining besimidan paydo bo'ldi. Bu ishni odam qilgan deyilgandimi, lekin bu ish Allohning irodasidir. Jungo xalqi azaldan haqoratga, zulmga chidab keldi. Azaldan pig'oni bo'lsa-mu g'azabga kelolmadi. G'azabga kelsa-mu jur'at qilolmadi. Kurash qilolmadi. Dal shundoq bo'lg'achqa imtiyozliqlar Jungoda fuqarolarni ish bilan cho'shqidan xatardimi ko'rmadi. Bir necha 10 yil o'tib ketdi. Oxiri Jungodan bir odam chiqdi. Material pash qildi. Xanjarni g'ilobidan sug'ordi. Fuqarolarga adolat talab qildi. Jungo o'zgarsimi o'zgaradigan, o'zgarmisimi yanali o'zgaradigan bir davrga, bir vaqtga yetib keldi. Bizning Jungo deyildi xabarda gumburlab portlaydigan bir vaqt jarayoniga kirib keldi.